Chelsi afsonalari Liverpul afsonalariga qarshi. Super tarkib tuzsa kerak. Darvozabonlar: Petr Chex yoki Alisson? Petr Chex. Aspilikueta yoki Trent Aleksander Arnold? Arnold. Tiago Silva yoki Van Dayk? Van Dayk. Jon Terri yoki Karrager? Jon Terri. Eshli Kol yoki Andrew Robertson? Eshli Kol. Ngolo Kante yoki Xabi Alonso? Nisbatan Alonso kuchliroq bo'lgan. Balak yoki Coutinho? Balak. Robben yoki Muhammad Saloh? Salah. Drogba, Fernando Torres? Aynan to'qqizlik uchun Dragba. Eden Azar yoki Luis Suares? Suares nisbatan. Frank Lampard yoki Stiven Gerrard? Qiyin, judayam qiyin. Keling, shuni muxlislarga qoldiraylik. Kommentda o'zlari yozib ketishsin.